Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli Chorvaga barak kanali obunachilari va bizni kanalni muntazam kuzatib borayotgan tomoshabinlar. Bugun mana yana hafta kunimizga yakshanba. Bugungi video съёмка mizni Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida o'zimizni xonadonga 12 bosh qo'zilarni yangisidan keldi. Shularni hozir sizlarga qo'ldan kelgancha video съёмка lar qilib tayyorlab beramiz. Videolarda kamchilik, xatolar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqsa, bittadan tirsillatib videoni boshida laykni bosib qo'yinglar. Chunki eslaringdan chiqib qolishi mumkin. Videolarimizni boshladik. Qo'ylarimizni mana yeb ichish jarayonlarini прямой olib boryapmiz. Mana pardoz andozi bo'lgani yo'q. Oma emlab qo'ydim. Hozir har bittasini bittadan vaksinalarini qilib qo'ydim. Olib boqaman degan ishqibozlari bo'lsa, haligi olib o'ylanib o'tirmaysizlar, jigar qurtga, hamma yo'g'iga qarshi xudo xohlasa ikollari bo'ldi. Xo'p, endi buni soniga keladigan bo'lsak, soni 12 dona. 12 donadan 5 donasi sog'liq, 7 tasi qo'chqor. Kechagi partiyaga ulgurmaganlar uchun kechagi partiyamiz ham 12 ta edi, bu ham xuddi shunaqa 12 dona. Uni bitta hammasi Navoiyga ketib qoldi. Agar o'sha Navoiyda akamiz ko'rib turgan bo'lsalar ham, mana kommentariyada yozadilar, xudo xohlasa. Baraka topgan bo'lsalar, baraka topdim deb, baraka topmagan bo'lsalar, baraka topmadim deb bemalol kommentariyada yozaverasizlar, hurmatli obunachilar. Chunki bu onlayn savdo, hamma o'ylanadi-da. Bu qanaqa ekan qo'zilarni? Mana bu qo'zilarimiz 4 oyda atrofida. 4 oyda atrofida bemalol mana olib boqsangiz bo'laveradigan varianti. Bemalol o'tga kirib qo'ygan, xudo xohlasa behijolat deydi-yu. 7 tasi qo'chqor, 5 tasi sog'liq, jami soni 12 ta. Xo'p, yana qanaqa ma'lumotlarni bersak bo'ladi? Qo'zilarimizni yeyishlarini ko'rasizlar. Bitta aybi bor, bitta qo'chqorimizni bitta qulog'i yo'q. Mana shu oq oyog'i, ikkita orqasi oyog'i oqdi. Bitta qulog'idan ayrilib qolgan ekan. Qulog'iga gap kirmayotganda bitta qulog'ini shunday uzib olgan ekan cho'pon. Qolganlariga o'rnak bo'lsin. Ammo xudo xohlasa qo'ylarga o'zim ham ishqiboz bo'ldim. Qaranglar, yeyishlarini kallasini ko'tarmay yeyapti bechoralar. O't shaydosi ekanda o'zi ham mana. Uzoqdan ham olib, yaqindan ham olib ko'rsatib beryapmiz. Maqsad haligi nima emas, odamlar olib boqib baraka topsin. Chunki olgan odam ham baraka topishi kerak, olganga ham, sotganga ham baraka bo'lishi kerak asosiysi. Qo'zilarimiz yeb ichishlari mana hozir keldi, sinayapmiz. Xudo xohlasa o'zi yeydigan qo'zi bilan yemaydigan qo'zini ne ko'rib turibman, Xudoga shukur, aytib bera olamizda. Tajribamizdan kelib chiqib turib, ne qarab turib aytib beraveramiz. Bu qo'zi что-то не to'g'ri. Bitta bunaqasi yo'q. Mana hammasi ko'rib turganlaringdek hammasi yeb ichishlari zo'r. Mana bitta shu qo'zimizni bitta qulog'i yo'q, lekin qo'chqor. Xo'p, bularda endi ming marta ming gapirganimizdan narxini ayting, narxini ayting deyotgan ishqibozlari bo'lsa, narxini bo'ladigan qilib aytamiz. Haligi u olib qochish yo'q. 2 250 000 so'mdan bo'ladigan narx. 12 tani bir joyga olaman deganlarga. Endi 12 tani ololmayman, yarmini, 6 tasini olaman deganlarga ham xuddi o'sha narxda. Qo'shilmaydi bir so'm ham bizda, chunki puli yetadigan bor, yetmaydigan bor. Ammo tanlab olmaydi. O'rtasidan bo'lamiz. Misol uchun bitta qo'chqor, bitta sog'liq, bitta qo'chqor, bitta sog'liq qilib bo'lamiz. O'sha 2 250 000 so'mdan ketaveradi. Endi yana bitta masala. Ikki dona o'zingiz chiqarib bering, bitta qo'chqor, bitta sog'liq deganlarga ham 4 500 000 so'm. 2 250 000 so'mdan o'zim ham bitta qo'chqor, bitta sog'liq qilib chiqarib beraveraman. Ko'ryapsizlar, narx o'zgarayotgani yo'q. Оптом iga ham 2 250 000 so'm. Ammo bir dona olganga unaqa narx yo'q. Chunki bir dona qo'chqorni tanlab olsangiz 2 250 000 so'mga to'g'ri kelmasa kerak. 2 250 000 so'mdan bir jup olganga beraveramiz. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, mana bizni kanalni ko'rib borayotgan bo'lsalaring, narx-navolarni boshqa bozorlarda ham ko'rayotgan bo'lsalaring, bemalol fikrlarini bildirib, narx-navolarga bemalol o'zlaring e'tibor berib qo'yaverasizlar. 2 250 000 so'mdan yana qayerda bo'ladi mana shunaqa qo'zilar. Ha. Xo'p, bo'lmasa vaqtlarini olmaymizda, qiziqqanlar bo'lsa pastdagi raqamga darhol aloqaga chiqib olasizlar. E'tiborlaring uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kunlaring xayrli va barakotli o'tsin. Bittadan layk bosgan odamni xonadonida shunaqa qo'zilardan mingta mingtadan bo'laversin.